Assalomu alaykum, Hammom kanalining aziz obunachilari. Mana bugun video syomkamizda yana bir mijozimizning uylariga tunukkafon xizmatini qoplab beryapmiz. Bugungi sanamiz 2025-yil 16 noyabr, haftaning yakshanba kuni. Ko'rib turganlaringdek, xuddi mana shunaqa tunukkafon xizmatlarini qoplab beryapmiz. Xohlagan turda tunukkafon mahsulotlari bor. Akalar, manzilimiz Farg'ona viloyati, Rishton tumani, Yoyilma qishlog'ida. Yana bir obyektimiz mana shunaqa bo'lib chiqyapti. Ko'rishlari mumkin. Ustakalarimiz nomerlarini videosiga saqlab qo'yamiz. Xohlagan turda tunukkafon xizmatlari mavjud. Kelib, ko'rib, zakaz berishlari mumkin. Kataloglari bor, shu kataloglardan ko'rib, aytsalaring, xohlagan turdagi tunukkafon mahsulotlarini o'zimiz Yoyilma qishlog'ida ustakalarimiz qilishib beryapti. Xo'p, bu tunukkafon mahsulotlarimiz 1 kvadrat metrga 120 mingdan fasoniga qarab tushib ketaveradi. Sal fasoni o'zgacharoq bo'lsa, 150 ming bo'ladi. Bundayroq простой roq fason bo'lsa, 120 ming bo'ladi. Ko'rib, albatta, uyni egasiga qarab yoqqan stillarni qilib berishyapti. O'zingizni stilingizni tanlaysiz, fasoningizni tanlaysiz. Albatta, qilishib beradi. Xuddi mana shunaqa qilib. Hamma stanoklarimiz ham o'zimizdan. Qayirib, bukib zakaz berasiz, ishingiz bitadi. Ko'rib turganlaringdek, xuddi mana shunaqa. Hozir bu yerda 120 kvadrat tunukkafon xizmatini qoplab berdik. Xudo xohlasa, mana bugun bitirish jarayonidamiz. Ko'rib turganlaringdek, xuddi mana shunaqa qilib o'zimizni Yoyilma qishlog'ida ustakalarimiz qilishyapti. Xo'p, yoqqan fasonlarni tanlashlari mumkin. Unda unaqa bo'lsa, ustakalarimiz nomerini videosiga saqlab qo'yamiz. Ko'rib, bemalol aloqaga chiqib, gaplashib, kelishib ko'rsalaring bo'ladi. Xo'p, bunaqa bo'lsa, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib, layk bosishni esdan chiqarmaymiz.